Assalomu alaykum. O'zbekiston tarixi telekanalining ashaddiy muxlislari. Sizlar bilan tarixning eng qiziq sahifalarini varaqlash, g'ayritabiiy voqea-hodisalar haqida hikoya qilish va albatta, tarixga oid bilimlaringizni oshirish maqsadida qiziqarli tarix ko'rsatuvini boshlaymiz. Bugungi dasturimizda necha ming yillar davomida butun dunyo olimlari va odamlari hayratiga sabab bo'lib kelayotgan, insonlar qo'li va mehnati bilan yaratilgan qadimgi dunyoning 7 mo'jizasi haqida gaplashamiz. Dunyoda kishilar hayratiga sabab bo'luvchi mo'jizalar ko'p. Ularning qanchasi tabiat tomonidan paydo qilingan bo'lsa, qanchasi inson qo'li bilan yaratilgan. Hali hamon sir usnoatini ochmagan, o'zining boqiyligi bilan vaqtni ham qo'rquvga soladigan Misr ehromlari eng qadimgi 7 mo'jizaning deyarli zararlanmasdan saqlanib qolgan yagona vakili sanaladi. Nil daryosi g'arbidagi Giza shahrida 4-chi dinastiya paytida, ya'ni eramizdan avvalgi 2575-chi 2467 yillarda qurilgan bu mo'jizaviy inshoot piramida deb ataladi. Uning egallagan maydoni 4.8 gektarni tashkil etadi. Qadimgi Yunon tarixchisi Gerodotning yozishicha, ehromlar uchun 10 yil joy hozirlashgan. Qirol qabri joylashgan ehromni tiklash uchun 20 yil davomida 100 mingdan ortiq qul ishlatilgan. Ehromlarning eng yuksagi Fir'avn Xufu, ya'ni Xeops piramidasidir. Uning balandligi 147 metr bo'lib, bundan qariyb 5000 yil ilgari, aniqrog'i miloddan avvalgi 28-chi asrda qurilgan. Xufu ehromining har bir tomoni 233 metrga teng. Atrofini bir marta aylanib chiqish uchun 1 kilometrga yaqin yo'l bosish kerak. Bu inshoot silliqlab taroshlangan va jilo berilgan 2 million 300 mingta ohak tosh plitalardan tiklangan. Har bir plitaning og'irligi 2 tonnaga yaqin. Kattaligi jihatidan Xufu ehromidan keyin Fir'avn Xafra piramidasi turadi. U Xufu ehromidan 2 metr past. Bu Fir'avnga tog'dek sag'ini ham kamlik qilgan chog'i, u ehrom oldida yaxlit qoya tiklatib, unga bosh qismi odam boshiga o'xshatib ishlangan sher shaklini o'yishni buyurdi. Bu haykal Sfinks deb ataladi. Sfinks obrazi inson kabi donolik va sher kabi kuchlilik ramzini ifodalaydi. Mahalliy aholi uni Abul Havl, dahshat otasi deb yuritadi. Misrdagi bu topilmalar 20-chi asrda butun dunyoga mashhur bo'lib ketdi. Ayniqsa, Tutanxamon sag'anasining topilishi juda katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Tutanxamon ehromi miloddan avval qanday qurilgan bo'lsa, olimlar ko'z o'ngida shundayligicha namoyon bo'ldi. Maqbara ichidan qadimgi Misr saroylariga oid anchagina boyliklar, oltin va kumushdan yasalgan haykalchalar, turli idishlar, muhrlar topildi. Maqbaradagi juda ko'p jihozlar, oltin buyumlarga va niqoblar bilan bezatilgan Fir'avnning mumiyolangan jasadiga ham qo'l tekkizilmagan edi. Bugungi kunda qurigan Orol havzasida o'rmon yaratilayotgani, dunyoning qaysidir chekkasida ko'p qavatli uylar ustida bog'lar barpo etilayotgani haqida eshitib qolamiz. Ammo eramizdan oldingi 600-chi yillarda ikki buyuk tog'lar orasida osma ko'priklarda ulkan daraxtlar va gullar o'sgani haqida o'qib ko'rsak, bugungi hayratomuz bog'larning qanchalik nochorligi bilinib qoladi. Qirol Nebuchadnezzar 2-chi tomonidan barpo etilgan Bobil osma bog'lari tog'ga ayvon usulida qurilgan. Qadimgi tarixchilarning xabar berishicha, o'sha paytlarda Bobil buyuk davlat bo'lib, o'zining devorlari, saroy, qasr va daxmalari bilan mashhur bo'lgan. Osma bog'lar ustun qilib yuqoriga ko'tarilgan bir necha ayvonlardan tashkil topgan. Ularning balandligi 24 metrdan 90 metrgacha yetgan. Daraxtlar va gullar ayvon ustida o'sgan va ular Furot daryosi suvi bilan sug'orilgan. Arxeologlar Furot daryosi bo'ylaridan osma bog'larga tegishli deb taxmin qilinayotgan devorlarni topishgan. Bu bog'lar qadimgi sharqning eng katta va badavlat shahri Bobilda bo'lgan.
samoviy bog'larning yaratilishi rivoyatlarda ayol podsho Semiramida nomi bilan bog'lanadi. Aslida esa ular podsho Navuxudonosor farmoyishi bilan miloddan avvalgi 6-asrda bunyod etilgan. Podsho o'z saroyini baland sun'iy maydon ustiga qurgan. Maydonga qavat-qavat ayvonlar orqali chiqilgan. Har bir qavat aylana qubba shaklida bo'lib, ularni baland tosh ustun tutib turgan. Ayvonlar qamish bilan yopilib, ustidan g'isht terilgan. So'ng qo'rg'oshin plastinkalar yotqizilgan. Keyin yuqoriga juda ko'p miqdorda tuproq chiqarilib, butun tom bo'ylab qalin qilib solingan. Har bir qavatda daraxtlar o'tkazilib, go'zal bog'lar yaratilgan. Bu bog'larni sug'orish uchun suvni Furot daryosidan olganlar. Suvni tepaga ko'tarib beradigan charm idishlar o'rnatilgan ulkan chaqpalakni yuzlab qullar kecha-yu kunduz aylantirib turishgan. Bobildagi samoviy bog'lar shu darajada go'zal ediki, uni 7 iqlimda yo'q bog'i eram deb madh etishar edi. Afsus, hozirgi zamon sayyohlari bu bog'larni ko'ra olmaydilar. Furot daryosining dahshatli suv toshqini uni vayronaga aylantirdi. Hozir u bog'lar o'rnida minora va ayvonlarning xarobalari qolgan xolos. Eramizdan avvalgi 5-asrda Yunon haykaltaroshi Fidiy tomonidan yasalgan Olimpdagi Zevs haykali qadimgi dunyoning 7 mo'jizasidan biri sanaladi. Bu haykal Olimpiya o'yinlari o'tkaziladigan Olimp tog'idagi Zevs ibodatxonasining markazida bo'lgan. Haykaltarosh Fidiy tomonidan yasalgan Yunon xudolari qiroli Zevsning o'tirgan haykali 12 metrni tashkil qilgan. Qalay va oltindan ishlangan obida eramizning 6-asrida yuz bergan kuchli zilzila va keyinchalik Konstantinopolning yoqib yuborilishi oqibatida buzilib ketgan. Gretsiyaning janubida Olimp tog'lari etagida Olimpiada o'yinlari vatanida shuhrati olamga taralgan ibodatxona bo'lib, uning to'rida Yunonlarning oliy xudosi Zevs qiyofasi tasvirlangan haykal o'rnatilgan. Bu haykal o'z zamonasining mashhur haykaltaroshi Fidiy tomonidan 2400 yildan ko'proq vaqt ilgari, miloddan avvalgi 5-asrda yasalgan. Haykal nihoyatda ulug'vor bo'lib, balandligi 14 metr. Zevs xudosi oltin, fil suyagi, qora daraxt va qimmatbaho toshlardan ishlangan taxtda o'tirgan. Uning boshi zaytun daraxti novdalaridan yasalgan gulchambar bilan bezatilgan. Bu xudolar va odamlar hukmdori, osmon, momaqaldiroq xudosining tinchlik sevarligi belgisidir. Zevsning boshi, yelkasi ko'plab fil suyagidan ishlangan. Chap yelkasiga tashlangan kiyimi, sochi va soqoli oltindan yasalgan. Fidiy Zevsni insonlarga xos oliy himmat qiyofada ifodaladi. Uning soqol bilan qoplangan va sochlari to'zg'igan qiyofasida faqat salobat ulug'vorlik emas, oliy janoblik, ezgulik balqib turadi. Go'yo uning lablarida hozir tabassum paydo bo'ladi-yu, azimkor qaddini rostlab, taxtdan turadiganday tuyuladi. Afsuski, bu haykal ham bizgacha yetib kelmagan. Yong'in vaqtida batamom vayron bo'lgan. Hozirgi vaqtda tarixchilar, Yunon yilnomachilari yozib qoldirgan ma'lumotlar asosida Zevs haykalini tasvirlab bermoqdalar. 7 mo'jizaning navbatdagisi Efesdagi Artemida ibodatxonasi sanaladi. Kichik Osiyoda joylashgan bu ibodatxona miloddan avvalgi 356-yilda qurilgan. Artemida qadimgi Rimda Diana nomi bilan mashhur bo'lib, ov ilohasi bo'lgan. Ushbu iloha sharafiga Efesda, hozirgi Turkiyada bundan 2600 yil avval ibodatxona qurilib, yonib ketgandan keyin eramizdan avvalgi 356-yilda qayta tiklanadi. Arxeologlarning aytishicha, ibodatxona uzunasiga 104 metr, yonmachasiga 50 metrni tashkil etgan. Uning tosh ustunlari esa 18 metrdan baland bo'lgan. Ibodatxona gotlar tomonidan 262 yili yakson qilingan. Koshona g'oyat hashamatli qilib bezatilgan bo'lib, peshtoqiga noyob haykalchalar ishlangan. Miloddan avvalgi 356-yilda Gerostrat degan kimsa nom chiqarish maqsadida ibodatxonaga o't qo'yadi.
lekin uning nomi tarixda bemani vahshiylik ramzi bo'lib qoldi. Dunyoning 5-chi mo'jizasi Kichik Osiyoda. Uncha katta bo'lmagan Kanya podshohligi poytaxti Galikarnas, Turkiyaning hozirgi Bodrum shahridagi podshoh Mavsul va uning xotini Artemisiya maqbarasidir. Nihoyatda muhtasham bo'lgan bu maqbara miloddan avvalgi 4-chi asr o'rtalarida qurilgan. Maqbara binosi 3 qavatdan iborat bo'lib, birinchi qavati zinasimon poydevor shaklida oq marmardan ishlangan. Bu qavatda podshoh va uning xotini qabrlari qo'yilgan. Ikkinchi qavatda chiroyli marmar ustunlar bilan bezatilgan xonalar bo'lib, bu xonalar podshoh va malika sharafiga turli marosimlar o'tkazish uchun mo'ljallangan edi. Keyingi qavat bino tomiga qadar zinasimon piramida shaklida marmardan ishlanib, eng yuqori qismida 4 ot qo'shilgan aravani haydab borayotgan Mavsul va Artemisiya tasviri marmar haykal tarzida ifoda etilgan edi. Maqbaraning kiraverish qismida marmardan yasalgan sher haykallari hamda ot yildirib borayotgan chavandozlar tasvirlangan edi. Afsuski, kuchli zilzila tufayli daxma buzilib ketgan va keyinchalik undan qurilish materiallari sifatida foydalanilgan. Hozirda daxmadan faqatgina ba'zi fragmentlar saqlanib qolgan xolos. Mavsul va malika haykali, shuningdek, maqbaraning ba'zi bezak buyumlari hozir Londondagi Britaniya muzeyida saqlanadi. Maqbara so'zining yunoncha nomi mavzalay, podshoh Mavsul ismidan olingan. Qadimgi yunonlarning quyosh xudosi Geliosning bronzadan ishlangan ulkan haykali miloddan avvalgi taxminan 280 yilda qurilgan. Rodos qoltig'iga kirishni qo'rqlaydigan bu haykal Kichik Osiyo qirg'oqlaridagi Grek orollaridan birida joylashgan. Afsonaga ko'ra, ushbu haykal 32 metr balandlikni tashkil etgan. Qadimgi dunyoning 6-chi mo'jizasi sifatida baholanadigan bu inshoot eramizdan avvalgi 224 yilda zilzila oqibatida yakson bo'lgan. Miloddan avvalgi 4-chi asrda Rodos oroliga Iskandar Zulqarnayn sarkardalaridan biri Antigonning o'g'li Demetriy hujum qiladi. Biroq erksevar Rodosliklarning mardona qaraxliklari tufayli bu makkor sarkarda boy va qudratli orolni qo'lga kirita olmaydi. Mana shu ajoyib g'alabadan xotira qoldirish uchun mudofaachilar dunyoda eng katta haykal o'rnatmoqchi bo'ldilar. Maydonda balandligi 37 metrli bronzadan yasalgan o'spirinning qiyofasi qad ko'targan. Uning baquvvat oyoqlari sal kerilgan. O'ng qo'lining kafti esa ko'zlari ro'parasiga qadar oldinga ko'tarilgan. Qaddini bir ozgina orqaga tashlab, nigohini uzoq-uzoqlarga qaratgan. Boshi atrofga nur sochib turgan gulchambar bilan bezatilgan. Bu quyosh xudosi Geliosning tasviri bo'lib, orol aholisi bu xudoni o'zlarining homiylari deb hisoblashgan. Rivoyatlarga qaraganda, Rodos oroli dastlab dengiz ostida ekan. Uni yorug'likka quyosh xudosi Gelios olib chiqqan emish. Shu sababli Rodos orolini Gelios oroli deb ham ataydilar. Miloddan avvalgi 227 yilda zilzila natijasida vayron bo'lgan 7-chi mo'jiza. Misrda Nil daryosining dengizga quyilish joyida Faros orolida bo'lgan. Uni Iskandariya mayog'i deb atashgan. Iskandar Zulqarnayn Misrni zabt etgandan keyin o'ziga yangi poytaxt Iskandariya shahrini quradi. Shahar dengiz sohilida bunyod etilganligi uchun savdo-sotiq rivojlanib, tez orada yuksak madaniyatli, fan taraqqiy etgan shaharga aylanadi. Hashamatli saroylar, qasrlar, go'zal binolar quriladi. Shaharga kemalar qatnovini yaxshilash uchun miloddan avvalgi 280 yilda Faros orolining sharq tomonida Iskandariya shahri yonida mayoq qurishga qaror qilindi. Uning loyihasini o'z zamonasining mashhur va talantli me'mori Knidli Sostrat yaratgan. Mayoq minora shaklida qurilgan. U 3 qavatli bo'lib, balandligi 120 metr edi. Mayoq poydevori kvadrat shaklida, har bir tomoni 30.5 metrga teng edi. Uni dastlab xarsang plitalar bilan ishlab,
ikkinchi qavatini 8 qirrali toshlardan qurishgan va ajoyib marmar plitalar bilan pardoz berishgan. Minoraning qirralari 8 tomondan esadigan asosiy shamol yo'nalishlariga mo'ljallab qurilgan. 3-chi qavati esa yumaloq qubbali minora shaklida bo'lib, uning ustiga dengiz xudosi Poseidonning bronzadan ishlangan ulkan haykali o'rnatilgan edi. 3-chi qavatning qubbalarini granit ustunlar tutib turar edi. Xuddi mana shu yerda gulxan yoqilardi. Gulxan alangasi uzoq masofadan ko'rinib turishi uchun maxsus ko'zgular o'rnatilgan edi. Yoqilg'ini eng yuqori qavatgacha eshaklarga ortib olib chiqishgan. Aylanma zinalar shunday qurilgan ediki, ustiga yoqilg'i ortilgan eshaklar bu zinalardan bemalol yuqoriga chiqa olgan. Mayoqdagi xonalarda butun boshli bir garnizon askarini joylashtirsa bo'lardi. Mayoq kemalarga yo'l ko'rsatibgina qolmay, o'ziga xos kuzatuv punkt ham bo'lgan. Arab tarixchilarining yozishlariga qaraganda, mayoqning 2-chi qavatini, ya'ni 8 qirrali minorani juda ko'p bronza haykalchalar bezab turgan. Haykalchalardan biri quyosh qaysi tomonga o'tsa, o'sha tomonga qarab olar ekan. Boshqa bir haykalcha kecha-yu kunduz har soatda bir marta bong urgan. Yana bir haykalcha dushman kemasi yaqinlashayotganda harakatga kelib, dengizga ishora qilgan va ovoz chiqarib xabar bergan. Albatta, bu hikoyalar mubolag'adan xoli emas. Lekin shu narsa aniqki, Farosdagi mayoq dunyoda tengi yo'q yagona inshoot bo'lgan. Zamonlar o'tishi bilan nam havo va to'xtovsiz shamollar mayoqqa o'z ta'sirini o'tkazdi. 14-chi asrdagi zilzila natijasida mayoq batamom vayron bo'ldi. Bizgacha mayoqning poydevorigina yetib kelgan xolos. Sizga hikoya qilganlarimiz dunyoning eng qadimgi 7 mo'jizasi xolos. Undan keyingi davrlarda ham insonlar qo'li bilan bunyod etilgan qator mo'jizaviy inshootlar, obidalar mavjudki, ular haqida keyingi dasturlarimizda hikoya qilamiz. Qiziqarli tarix dasturining sizlarga taqdim etmoqchi bo'lganlari shular edi. O'zbekiston tarixi telekanalidan uzoqlashmang. Sizlarga yurtimiz va dunyo tarixining eng qaynoq lavhalarini taqdim etishda davom etamiz. Bugungacha esa xayr, omon bo'ling.